Andijonda o'tkazilgan xatlovlar natijasida ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishdan ortda qolgan 210 ta mahalla aniqlangan. Ushbu hududlarda aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka jalb qilish, uyda o'tirib ham kooperatsiya asosida yangi loyihalarni tatbiq etish borasida yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Ushbu xayrli tashabbusga yetakchi tadbirkorlar jalb ham etildi. Birgina misol, Oltinko'l tumanining 56 ta mahalla fuqarolar yig'inidan 13 tasida ishsizlik darajasi yuqoriligi ma'lum bo'lgan qishloqlarga 4 ta sektor rahbari hamda iqtisodiy kompleksdan 21 nafar mas'ul biriktirilib, yil yakuniga qadar ushbu mahallalar kambag'allikdan xoli hududga aylantirilishi belgilandi. Oltinko'lliklar usta hunarmand, mirishkor dehqonlar, nomdor tomorqachilardir. Shuning uchun aholi xonadonlarida bir qarich yerdan ham unumli foydalanib, yaxshigina daromad olishadi. Hunarmandlari esa stol-stul tayyorlab, mahalliy va xorij bozorlarini o'z mahsulotlari bilan boyitib kelmoqdalar. Lekin rivojlanishdan ortda qolayotgan qishloqlar borki, ularga ham mana shu tajribani lider tadbirkor yordamida ommalashtirish yaxshi samara bermoqda. Xonadonlarga biz o'zimiz maxsus avtomashinamiz boradi, bu stullarni tarqatadi. Ularni biz 10 kun o'qitib, ish jarayonini o'rgatdik. Bizning obrotimiz 800 millionga borardi. Kechagunda buni hisob-kitobini qilib, 60 ta xonadonni biriktirsak, bu 1 milliard 800 ga chiqish ehtimolida turibdi. Hozir uje biz boshladik. Bu bizga juda ham katta imkoniyat berdi desek bo'ladi. Mana bizga imtiyozli 10% kredit ajratildi. Ushbu jihoz konver usulida tayyorlanadi. O'rta mahalla fuqarolar yig'inida 60 ta xonadon lider tadbirkorga biriktirildi. Uy egalarining vazifasi bir kunda 24 ta stul va 2 ta stulni pardozlash, rang berib laklashdan iborat. Bu ishlarga 3-4 soat vaqt sarflaymiz deydi. Yaqinda ish boshlab, bir oyda 5 million so'mgacha daromad olayotgan aholi vakillari. Bizga shunday holatda keladi, biz jilverlab, ranglab tayyorlab beramiz. Bizdan faqat mehnat. Harakat qilamiz, shu jilver hamma yo'lab kelyapti, rang klilarini. Ilgari bir komplekt qilayotgandik, endi hozir 2 komplektni qilyapmiz. O'rtacha hisobda 72 mingdan bo'lsa 144 ming 2 komplekt to'laydi. Oltinko'l issiqxonasida bir yilda 4 martagacha hosil olish imkoni bor. Mirishkorlar hosil ostidan ham, yonidan ham dehqonchilik qilib, bir issiqxonaning o'zidan 60-70 million so'mgacha daromad olishmoqda. Muhimi issiqxonalar tekinga lider tadbirkor tomonidan qurib beriladi. Har bitta ko'chatni xonadonga olib kirib, bizi xodimlar agrotexnikasini hammasini o'rgatadi. Bevosita har 2 kun, har 3 kunda misolchi aloqador bo'ladi. Eksportbop mahsulotlarni yetkizganimizdan keyin biz ularni qayta ishlashimiz kerak va chet el talab qiladigan darajada mahsulot yetib boradi. Rostini aytsam, oziq ovqat hamma narsa yetarli bo'lar ekanda, mana bir oydan keyin mana u kamim bor demas ekansiz. Mana 10 kun, 5 kundan keyin daromadga kiramiz. Qishi bilan ham ta'minlanar ekanda ro'zgarimiz. Xondabog'i mahalla fuqarolar yig'ini o'ramida ishlab chiqarish, sanoat korxonalari mavjud emas. Shu bois ham aholi bandligini ta'minlashda tashkil etilgan yangi tizim o'z so'zini aytmoqda. 605 ta xonadonimiz bu lider tadbirkorlarga bo'lindi. 5 sotik kapasi bor odam albatta bizda hech qachon qiynalmaydi. Bu moddiy tomondan ham yordam beradi. Ikkinchi drayverimiz shu issiqxona bo'ldi Xondabog'imizda. Bundan tashqari 148 ta xonadonga qora tovuqlar deb berdik. Hozir berib, uni parvarish ishlarini olib boryapti. Demak, endilikda 13 ta mahalladagi 7841 ta xonadondan 539 tasi oilaviy tadbirkorlik qilish istagini bildirgan va ular faoliyatini boshladi. 605 tasi esa lider tadbirkorga biriktirildi.